Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun 2,5ga 1,5 pritsepimizni Nishon tumanidan kelib turib, ko'rib, sifatiga baho berib, eski Nishondan kelib olib ketishyapti mana. Ko'rsangiz mumkin. Bu aravamizni ko'rgansizlar, tagi qalinlik, yo'llar qalinlik, mol uchun moslashgan, mol tepsa ham pachoq bo'lmaydi, оцинковка emas bu. Gazon ro'sor, mashina siltamaydi. Aka, qanday ekan arava? Zo'r aka, заказ bilan четкий ko'ngildagidek yasab. Заказ bilan chiqdi. Ha. Заказ bilan. Nishonliklar tavsiya berasizmi? Eski Nishonga ketyapti, nishonliklar taksiya bilan zo'r berib turamiz. Rahmat. Sifat garantiya? Dokumentlari, hamma narsalarini o'zlari joyiga qilib beradi. Shunday aka. Ishlab chiqarish mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida Forsaj servis, mana bu yerda. Mana bu yerda Ravon servis. Mana mashina bozor. Mana shunday aravalar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Чётко qilib taxlab beramiz. 044 71 71 kelib ko'rsangiz ham bo'ladi. Sifatiga javob va profildan сварка lariga e'tibor berasizlar. Hammasi tagi, usti, hamma joyi bo'lgan mana. Tepalari qiziqtirmaydi. Sifatga javob, akalar. Kelasizlar, ko'rasizlar, yoqqan tanlab olib ketasizlar, заказ bersangiz ham bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.